Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlarga Abdulla Sadiqov, yo'l harakati qoidalari bo'yicha sizlarga Mening yo'l harakati qoidalari 99-bandiga asosan, sizda bo'lgan yashil sho'rida chaqqa burilayotgan haydovchi, maqsad kerak, to'g'ridagi o'tgan haydovchini o'zi boshqarib kerak bo'ladi. Demak, bular birinchi harakatdan huquqiga ega bo'ladi. Haydovchi ikkinchi o'tish kerak. Chorrahani o'rtasiga chiqib, to'xtab, ro'paradagi o'tgan transport vositalarini o'tkazib yuborib, keyin harakatlanishlari kerak. Bu tartibga solingan chorraha. Hozir buni sizlarga tinch hayotda qanday qoida buzganda qanaqa oqibatlarga olib kelish kerakligini sizlarga ko'rsatib videoda aytib o'tib ketaman. Shu yo'l harakat qoidalariga rioya qilishda bizga foyda bormi yo'qmi? Bundan bir 15 yil buni shopurlik qilgan akalarimiz juda yaxshi biladi. Shopur-shopurni hurmat qilar edi. Tormizni chirog'i, pavorot chirog'i yonmay turib yonmas edi. Ikkinchi ryad qilib qo'yib qo'yilmas edi. Yaqin 5 yilda bu yoqqa mashinalar narxi arzon bo'lib ketganligiga narximiz pastlab ketdi ozgina. Bir-birimizni hurmat qilmay qo'ydik. Birodarlar, bu islomdan. Svetoforga to'xtash islomdan. Ikkinchi qilib qo'yib qo'yishni mashina ryadi. Bu gunohkorlik, birodar haqqini yeyish bu. Svetofor yo'qmish islomda. Rasa borda? Qoidaga rioya qilish, rioya qilishlikda foyda bormi yo'q bizga? Bora? Molimizga ham, jonimizga ham, jamiyatimizga foydasi bormi? Payg'ambarimiz nima deyapti? Senga foydasi bor ishmi? Mahkam ushla shuni deyapti. Demak, o'tib ketayotganimizda payg'ambarimizning hadisiga xilof ish qilyapmiz. Musulmonlar, ko'zingizni ochinglar. La zarara va la ziyor dedi Rasululloh. O'ziga o'zi ziyon qilish ham yo'q, boshqa birovga ziyon qilish ham yo'q. Ikkinchi qilib qo'yib qo'yganingizda ko'cha torib odamni so'kinib o'tyapti. Musulmonga azob beryapsizmi? Qaniz musulmonligingiz.